Allah'ta, lekin sizlerini bunun için çağırmadım. Sizlerini hayat mamatımdan ham muhumroq iş için çağırdım. Muhammad'dan orangizda sulh tuzilganini ko'rib qolayin deb iltimos qildim. Qanday qilib? Axir u bizni toqatimiz yetmaydigan narsaga chaqiryapti-ku. Abu Talib unga aytdi, "Olixalarimizni haqorat qilishni bas qilsin. U bizni dinimizni tinch qo'ysin, biz ham uni o'z dinida tinch qo'yamiz. Agar shunga rozi bo'lsa, biz ham unga quloq solamiz." U sizlarga birgina kalimani taklif qildi, xolos. Bundan boshqa 10 ta kalima so'rasa ham aytar edik, lekin yagona iloh kalimasi bo'lsa, aslo. Unga quloq solishdan buncha qo'rqmasangiz. Afsus. Shu shaharchalik xudo bexabar qulog'i kar joy bormikan? G'am g'ussa ko'payib ketdi. Abu Tolib bilan ham onamdek bo'lib qolgan Xadicha bilan ham vidolashdik. Makkada bizga na tirgak na himoya qoldi. Sinan, Rasulullah Makka'dan ketmoqchi bo'lyaptilar. Unda hoziroq otlanish kerak. Toifga bormoqchilar. Toif. U yerda Abu Sufyon ham, Abu Jahl ham, Abu Lahab ham yo'q. Rasulullah Qurayshdan noumid bo'lgach, Toifning peshvosi bo'lgan Saqih qabilasidan himoya so'rash umidida asrab olgan o'g'illari Zayd bilan birga Arablarning ikkinchi shahri bo'lmuş Toifga bordilar. Hey bolalar! Hey! Allah'tan korkinglar! Allah'tan korkinglar! Allah'tan korkinglar! Nasroniymisan? Ninavodamman. Buni u zotga olib borib ber. Oyoqlar qonayapti-ku. U zot robbilariga duo qilyaptilar. Allohim, quvvatim zaifligidan, tadbirim ozligidan va odamlar oldida ojizligimdan
o'zingagina arzihol qilaman. Ey rahimlilarning rahimlisi, sen zaif hollarning robbisan. Mening ham robbimsan. Meni kimlarga tashlab qo'yding? Menga ola qaraydigan begonagami? Yoki sen qo'liga ishimni topshirib qo'ygan dushmangami? Agar menga g'azab qilmagan bo'lsang, bunga parvo qilmayman. Afiyatingning o'zi menga kifoya. G'azabingga duchor bo'lishdan yoki seni norozi qilib qo'yishdan, zulmatlarni yoritgan, menga dunyo va oxirat ishidan afzal bo'lgan yuzingni nuri ila panoh so'rayman. Rozi bo'lguningcha rozilik so'rayveraman. Qudrat ham, quvvat ham faqat sen bilandir. Keta qolganingiz ma'qul. Toyif sizlar uchun teng joy emas. U zot bugungidek yomon kunga tushmagan edilar. Alloh Rasulullohning duosini ijobat qildi. Oradan bir yil o'tib, Yasriblik 6 nafar yigit musulmon bo'ldi. Yana bir yildan so'ng Yasriblik ansorlardan 12 nafari maxfiy ravishda bay'at qildilar. Keyingi haj mavsumida esa ko'pdan buyon bir-biriga dushman bo'lib kelgan Avs va Xazraj qabilalaridan 75 kishi Qurayshni g'aflatda qoldirib, Minoda to'planishdi va yakdillik bilan u zotni himoya qilish va yordam ko'rsatishga bay'at qilishdi. Ular yurtlariga Rasululloh hijrat qilib borishlarini, xalqni adovat va halokatdan qutqarishlarini umid qilardilar. Lekin ular nimaga bay'at qilayotganini bilmagunlaricha bay'at amalga oshmaydi. Hey odamlar! Shoshmang! Sizlar u zotga arab mushriklarining barchasiga qarshi kurashamiz deb bay'at beryapsiz. Muhojir mo'minlarga birodar bo'lishga, kofirlarga esa qarindosh bo'lsa ham dushman bo'lishga bay'at beryapsiz. Tosh sanamlaringizni chilparchin qilishga, yog'och ilohalaringizni sindirib, olovga otishga bay'at beryapsiz. Hey odamlar, agar mana shuning hammasiga bardosh qila olsangiz, bay'at bering. Agar o'zlaringizdan qo'rqsangiz, unda umuman bay'at qilmang. Yo Rasululloh, sizni haq bilan payg'ambar qilib yuborgan zotga qasamki, sizni jonimiz, bola chaqalarimiz va ahli ayolimizni himoya qilgandek himoya qilishga bay'at qilamiz. Mana shuning uchun Rasulullohga bay'at qilamiz. Kim bay'atini buzsa o'zining zarariga. Alloh va uning rasulini guvoh qilamizki, biz Avs va Xazraj qabilalari chindan ham ansorlarmiz. Rasulullohga quloq solib, itoat etishga, mol va jonimiz, farzandlarimiz bilan islomga yordam berishga va yurtimizga hijrat qiladigan musulmon birodarlarimiz uchun qalbimizni ham, uyimizning to'rini ham ochishga bay'at qilamiz. Hajrim kuni yetib keldi. Muhojirlar qalblari yagona Allohning kalimasi uzra jipslashgan holda guruh-guruh bo'lib zulmatlardan nur sari chiqmoqdalar. Alloh yo'lidagi muhojirlar ichida Qurayshning asl zoda nufuzli oilalardan chiqqan Usmon ibn Affon, Abdurrahmon ibn Af, Ubayda ibn Jarroh va Umar ibn Xattob kabi sahobalar bor edi. Taqdiriga insoniyat tarixida dunyo taraqqiyotida ulkan burilish yasash sharafi bitilgan bu ulug' zotlar ushbu muborak yo'lda dadil odimlab borar edilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam barcha muhojirlar eson-omon chiqib ketganiga ishonch hosil qilgunlariga qadar Makkada qolishni afzal ko'rib ketmay turdilar. Allohu akbar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Madina tomon yo'lga chiqqan kun islom tarixida hijrat kuni deb ataldi. Muhammadning ummati ko'paydi. U Madinani qo'lga oldi,
Qavming bilan ahdlashib ulardan bayat ham oldi. Sen bo'lsang uxlab yotibsan, ey Ibn Salol. Molu davlating ham qo'ldan ketdi, sen esa yumshoq to'shakda shon-shuhratni orzu qilib yotibsan. Meni malomat qilma, Abu Sufyon. O'zingiz uning changaliga tushib qolgansiz. Endi karvonlaringizni shomga faqat yashirincha olib o'tasiz, chunki Yasribning yangi xo'jayini bunga izin bermaydi. Sen-chi? O'zing nima qilasan? Payt poylab kutib turaman. Qachongacha? Arablar sizlar bilan birga qo'zg'alib, ularni yanchib tashlab, avvalgi obro'laringiz tiklanguncha. Ungacha o'zingni qanday tutasan? O'zimni islomni qabul qilgandek ko'rsataman. Tug'ilib o'sgan joyini ularga tashlab ketyapti deb o'ylasin. Yasrib bunday qurbonga arziydi. Bu munofiqlik-ku. Ha, Hind, munofiqlik. Islomni qabul qilish emas. Ibn Salul musulmon ko'rinib, har kuni besh mahal yuzini tuproqqa berarkanda, ishongim kelmaydi. Ajabo. Agar ishlar ko'ngildagidek bo'lib ketsa, bunga ehtiyojing qolmaydi, Ibn Salul. Biz hozir qo'ldan boy bergan bir ishimizning tadbirini qilyapmiz. Muhammad tez orada o'ldiriladi. Bu yoqqa kelinglar. Qaranglar, biz Muhammadni o'ldirish rejasini tuzib qo'ydik. Har bir urug'dan bittadan chapdas yigit tanlab oldik. Oralarda o'g'lim Ikrima ham bor. Hammasi baravariga qilich solishadi. Shunda uning xuni hamma urug'larning bo'yniga tushadi. Buni men o'ylab topdim. Xo'sh, rejam qalay? Menimcha bu bilan uning ishi to'xtab qolmaydi. Uning da'vati va so'zlari davom etaveradi. Lekin Abul Hakamning rejasi bu ishni hal qiladi-ku? Uzul kesel. Uning o'rnida Ali yotgan ekan. Bu yigit unga jonini fido qilyapti-ya. Qanday odamlar bilan kurashyapmiz? Qochib qutula olmaydi. Hamma yo'llarga soqchi qo'yilgan. Sahrodan boshqa yo'li yo'q. Muhammadning tirigi yoki o'ligini olib kelganga 100 ta tuya. Ular 3 kishi. Muhammad, Abu Bakr va Sahroni yaxshi biladigan Ibn Urayqit. Ketdik. Nega uni bu yerdan izlayapsizlar? Madina yo'li bu yoqda-ku. Mana izlari. Arobiylar g'arb tomon bilan ketyapti-ku. O'z ishi mustasiman. To'g'ri, to'g'ri. Sen ustas farangsan. Seni qushni izini hididan topadi deyishadi. Ular bilan ketdik. Ey Muhammad, chiq.
Biz seni Makka'ga tirik qaytarishimiz kerak. Ehtiyot bo'linglar. Bunday g'orlar ilonga to'la bo'ladi. Muhammad, shu yerdaligingni bilamiz. Chaq. Ular bu yerda emas. Mana, o'rgimchak to'ri buzilmabdi. Mana u kaptarning ini ham shunday turibdi. Bu yerda bo'lishlari ham mumkin emas. Nega teskari tomonga shuncha yo'l bosib keldik unda? Shimolga yasirib yuramiz. Allohning qudrati cheksizdir. Rasulullohni mana shu qotillardan nozikkina o'rgimchak to'ri to'sib qoldi. Abu Bakr Siddiq g'or ichida Rasulullohni va islomning taqdirini o'ylab qo'rquvdan titrar edi. Rasululloh esa komil ishonch bilan hamrohlariga g'amgin bo'lma, Alloh biz bilan deya pichirlardilar. 3 kundan so'ng Nabi sallallohu alayhi va sallam g'ordan chiqib, hamrohlari bilan birga inson qadami yetmagan jazirama sahroda bir necha kun yurdilar. Madinada esa musulmonlar qalblari xavotirga to'lib, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning kelishlarini intizorlik bilan kutishar edi. Hech kim ko'rinmayaptimi? Yo'q, hali yo'q. Juda xavotirdaman. U zot bilan Abu Bakr bu jaziramada ne ko'yga tushdilar ekan. Ana Rasululloh! Allohu akbar! Allohu akbar! Rasululloh ko'rindilar! Hidoyatga boshlovchi xushxabar eltuvchi zot keldilar! Allohu akbar! Zinda yo'qol. Yana uning sharafiga seni ozod qilishga majbur bo'lmayin. Shahrimizga ey dillar sururi xush keldingiz. Baxsh etib qalblarga quvonch huzuri xush keldingiz. Ishtiyoqla kutgan edik maqtabingiz ey rasul. Dil quvonchi marhabo. Ko'zlarning nuri xush keldingiz. Xush kelibsiz. Madinai Munavvaraga xush kelibsiz yo Rasululloh. Xush kelibsiz.
Biznikiga marhamat, yo Rasululloh. Mening uyim Yasribdagi eng sharafli uydir. Rozi bo'lsangiz, sizga eng munosib ham shu bo'ladi. Yo'q, men uyimga yo Rasululloh. Mening uyimga. Ey Yasribliklar, ey Ansorlar. Rasululloh, sizlarni bir-biringizdan afzal ko'rishni istamayaptilar. Quloq solinglar. Ey odamlar, quloq solinglar. Rasululloh tuyaga yo'l bo'shatib qo'yinglar, unga amr etilgan deyaptilar. Ofarin! Tuya qayerga cho'ksa, o'sha yerga Rasululloh uchun masjid va uy quramiz. Ha, inshaalloh. Aqlli yechim. Tuya tanlab bersa hech kim qarshi bo'lmaydi. Allohning nomi ila Rasululloh uchun uy quramiz. Allohga ibodat qilinadigan Masjidi Nabaviyni mana shu yerga quramiz. Shu yerga. Rasulullohning o'zlari tashlashyaptilarmi? Safarda qiynalgansiz. Siz dam oling. Biz o'zimiz ishlayveramiz. Dam oling. Qara, baribir ishlayaptilar. Mehnat ham ibodat ekanini o'rgatyaptilar. Axir u zot 53 yoshdalar. O'zingiz ham yosh emassiz-ku?
Allohning irodasi bilan qurilish nihoyasiga yetdi. Odamlarni namozga qanday chaqiramiz? Namozga musulmon odam azon aytib chaqiradi. Abdulloh ibn Zayd va Umar ibn Xattoblarga tushlarda shunga ishora qilinibdi. Agar Rasululloh buni ma'qullasalar. Rasululloh ma'qulladilar. Ha, azon aytamiz. Ey Bilal, sen ayt. Men? Ikkilanma, Bilal. Rasululloh aytdilar. Ey imondoshlar. Rasululloh Allohning yo'lida bir-biringiz bilan birodar tutinglar demoqdalar. Har bir madinalik bir muhojirni bag'riga bosib, birodar qilib olsin. Borini baham ko'rsin. Qani? Barchangiz Allohning yo'lida birodar bo'lib, bir-biringizni bag'ringizga bosing. Ustimdagi ridoyimni qo'limga yechib berishga majbur bo'ldim-a? O'qi mana buni. Muhammad o'zini podshohdek tutyapti. U yoqda o'g'limning ahvoli qalay? Namoz o'qigan, o'qigan. Qo'lingni kuydirmayaptimi? Yirtib tashlamasa butun uyni ham yondirib yuboradi. Har xil buyruq, taqiqlar, qonun qoidalar chiqaryapti. Islom birodarligi-yu, qabiladoshligi, qarindoshlikdan ham ustun deb e'lon qilib qo'ydi. Mana u nima? Quraysh va Yasribning mo'min musulmonlari va ularga ergashgan, qo'shilgan va ular bilan birga jang qilganlar bir ummatdir. Bu so'zga aldanmi? Bu qabilalarni hech qachon birlashtira olmaydi. Asosiy xatar mana bu joyda. Qo'shnilar bir jondek bo'lib, bir-biriga ziyon va yomonlikni ravo ko'rmaydi. Himoyachining ruxsatisiz hech kim himoyaga olinmaydi. U bilib gapiryapti. U musulmonlar bilan ahli kitoblarni tenglashtiryapti. Yasrib yahudiylar uchun yozgan vasiqasini o'qi. Yahudiylar o'z dinida, musulmonlar ham o'z dinida qolaveradi. Bu borada ozod qilgan qullari ham, o'zlari ham tengdir. Zulm va jinoyat qilganlar bundan mustasno. Mana uni qara. U xotin kishini merosxo'r qilib, unga haq-huquq ham beryapti. Haq-huquq berilmagan faqat tuyalar qoldi. Buni uning Qur'oni aytgan. Yer yuzidagi jonzot va ikki qanoti ila uchadigan qush borki, hammasi siz kabi ummatlardir. Muhammad hamma narsani o'zgartirib tashlayapti, hatto shahrimdagi muhitni ham. Ming la'nat. U o'g'illarimizni, qizlarimizni, hayotimizni ham tortib olyapti. U haq deb atayotgan narsasini bizning qismatimiz hisobiga barpo qilyapti. Bas yetar.
Buni haddida turishga majbur qilamiz. Muhojirlar Makkada qoldirgan hamma narsani tortib olamiz. U joylari, tuyalari, xurmozorlari, mol-mulklari, hatto o'g'il-qizlari ham endi bizniki bo'ladi. Bermayman. Bu meniki. Nima qilyapsiz? Hay muhojirlar, hay muhojirlar. Makkadan kelgan xabarni eshitinglar. Makkadagi bor budingizni talon-taroj qilishdi. U yerda nadir ham, nadinoringiz qoldi. Abu Bakrning do'konini ham sotib yuborishdi. Hatto payg'ambarning uyi ham chetda qolmadi. Karvonlarni boyitish uchun hamma narsangizni sotib yuborishdi. Bu yerda ham, u yerda ham hech vaqoingiz qolmadi. Mol-u mulkingiz uchun ham urush qilmaysizlarmi? Kimdir urush haqida gapiryaptimi? Yo, boshqa yo'lingiz bormi? Allohga qasamki, biz Alloh va uning rasulining amrisiz urush qilmaymiz. Ey Hamza, meni noto'g'ri tushunma. Bizni sig'dirmayapti deb o'ylama. Sizlar bizning mehmonimizsiz. Biz birdan onimiz qolsa ham, sizlar bilan baham ko'ramiz. Bor gap. Ishingizga boringlar. Ular bilan jang qilaylik, ey Allohning rasuli. Ha, Allohga qasamki, ular bilan jang qilamiz. Axir ular bizga jabr-sitam qilishdi, yurtimizdan quvib yuborib, u yerda qolgan mol-u mulkimizni talon-taroj qilishdi. Yo'q. Allohga qasamki, haq mag'lub bo'lib, botil g'olib bo'lmaydi. Biz Allohning himoyasida, bayrog'ingiz ostida harakat qilamiz. Demak, hech qachon mag'lub bo'lmaymiz. Bilaman. Bilaman. Siz faqat tinchlikka chaqirasiz, ey Allohning rasuli. Lekin ularni shunday qoldirsak, yerimizni yo'qotganimizdek, nufuzimizni ham yo'qotib qo'yamiz, ey Allohning rasuli. Hamma narsamizni karvonlarga ortib, yonginamizdan olib o'tishyapti. Kech bo'lmasa, qoyillarcha tortib olingan narsalarimizni kuch ishlatib bo'lsa ham qaytarib olaylik. Ey Allohning rasuli, huzuringizda ovozimni ko'tarib yubordim. Meni ma'zur tuting. Alloh izn bermagunicha urush yo'q ekan. Bilol-ku? Soyaga qarachi. Hali ibodat vaqti bo'lmadi. Rasulullohga nozil bo'lgan Qur'on oyatlariga quloq solinglar. Mehribon rahimli Alloh nomiyla. O'zlariga qarshi urush ochilganlarga, ularga zulm qilingani uchun urushga izn berildi.
Albatta Alloh ularga nusrat berishga o'ta qodirdir. Ular nohaqdan, faqatgina Robbimiz Alloh deganlar uchun o'z diyorlardan chiqarilgandirlar. Alining qilichi islomdagi birinchi qilich. Ey muhojir ansorlar! Rasulullohning urushdagi nasihatlariga rioya qilinglar. Bolalar, keksalar, ayollar yoki bemorlarga azor bermang. Daraxtlarni kesmang. Tinch aholiga hamla qilmang. Faqat sizlarga zulm qilgan, mol mulkingizni tortib olganlar bilan jang qilinglar. Endi esa Badr quduqlari tomon yuramiz. Qurayshliklar, hoy Qurayshliklar. Qurollaringizni olib, mollaringizni himoya qilinglar. Muhammad va uning odamlari karvoningizga hujum qilmoqchi. Ha, o'z ko'zim bilan ko'rdim. Ular necha kishi? 300 dan ortiq. Ikkita otliqlari ham bor. Bizda esa 200 ta otliq bo'ladi. Tuyalari nechta? 70 ta. Bizda esa 170 ta bo'ladi. Yana sharob ortilgan 20 ta tuya mendan. Bir bayram qilaylik. O'zi men ham xuddi mana shu urushni kutayotgandim. Bu jangda talofat ko'rish yo'q. Tezda karvonga yetib olib, Abu Sufyonga ayt. Biz yetib borguncha odamlari bilan Badr quduqlari tomonga yursin. Qurayshliklar yo'lga chiqishdi. Qurayshliklar yo'lga chiqib, musulmonlar bilan Badrda to'qnashmoqchi. Shuning uchun ularga qo'shilishingizni so'rashyapti.
Makkaning shuncha molini xatarga qo'yishim to'g'ri bo'larmikan? Men g'arbga, Badr quduqlardan uzoqroqqa qarab yuraman. Ya Abu Sufyon, sen Badr tomonga yurishing kerak. Agar kechasam yursam, tongga yaqin Muhammadning changalidan qutulib ketaman. Maqomingni o'ylamaysanmi? Mening maqomim mana bu tuyalarning qutulib qolishiga bog'liq. Ha, hozir o'sha maqomim mana shu boyliklar. Muhammad Badr quduqlarini egallab olibdi. O'zi kelib qo'lingga tushibdi-ku. Tentak. Bundaylar har doim o'zini jiyarga tashlaydi. Abu Sufyon g'arbga, Badrdan uzoqroq ketishga qaror qilibdi. Demak, karvon eson-omon ekanda. Menimcha, ular bilan urushmasak ham bo'ladi. Urushmasak ham bo'ladi? Nega o'z qabilamiz bilan urushamiz? Axir bu urush 40 yilga cho'zilib ketishi mumkin. Bu bolaning ota bilan urushi demoqchisan-da? O'g'ling Huzayfa ular bilan dinidan qaytgani uchun kaltaklash kerak uni. Biz uchun Makka muhimroq. Seni haqiqiy o'g'ling Valid ekan. Mayli, shu gapimni bo'ynimga ilib qo'yinglar. Utba qo'rqdi deysiz ham roziman. Meni qo'rqoq emasligimni bilasizlar. Men esa urush bo'lsin deyman. Bu yagona fursat. Agar qo'ldan boy beradigan bo'lsak, u qaytib kelmaydi. Urush qilamiz. Jang qilamiz. Jang qilamiz. Urush qilamiz. Urushamiz. Bo'lay deb qoldingizmi?
Hamma joy joyiga. Tezroq bo'linglar. Tezroq dedim. Hamma o'z joyida tursin. Jangga tayyorlaning. Hamma o'z joyida tursin. Muhammad quduqlarni ko'mib tashlabdi. Nariga quduqqa yetib olish kerak endi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam buyurmagunlaricha joyingizdan jilmang. Dushman hujum qilsa kamondan o'q uzinglar. Eng zo'rlaring chiqsin. Senlar kimsan? Ey Muhammad, bizga o'z qavmimizdan munosib raqiblarni chiqar. Qaytinglar. Ukam Shayba, o'g'lim Valid va men. Sen to'xtab tur. Ubayda, men va Ali chiqamiz. Rasululloh aytibdilar-ki, Muhammadning joni qo'lida bo'lgan zotga qasamki, kim bugun sabr bilan savob umidida jang qilib, oldinga intilgan va chekinmagan holda o'ldirilsa, Alloh uni jannatga kiritadi.
Biz sizlarga munosib raqibmizmi? Allohdan o'zga iloh yo'q. Muhammad uning rasulidir.